Toshkent viloyati yo'l-patrul xizmati inspektorlari tomonidan transport vositasining davlat raqam belgisini qo'li bola usulda o'zgartirib, harakatlangan fuqaroga tegishli tartibda chora ko'rildi. Ertalab yo'lga chiqdim, Ohangaron yo'nalishi bo'yicha. Shozgina shoshayotganim sababli nomerimni qora izolentada bekitib, jihozlarimni oxirga qo'ydim. Bu ishimdan pushaymonman, tegishli choralar ko'rildi, boshqa aytolmayman. Toshkent viloyati ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari bu kabi haydovchilarga nisbatan tezkor xizmat vakillari bilan hamkorlikda profilaktik tadbirlar o'tkazishyapti. Ammo shunga qaramasdan o'zi va o'zgalar hayotini xavf ostiga qo'yuvchilar hamo uchrab turibdi. Bozorga ketganda shoshayotgan hisobiga yo'llarda radar borligi uchun nomer yashirib tezlik oshirdim. Tayanchimizdan tushamiz, ikkinchi xatardi. Davlat raqam belgilarini o'zboshimchalik bilan o'zgartirish javobgarlikka tortilish uchun asos bo'ladi. O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 125-moddasi 6-qismida davlat raqam belgisi yasama yoki o'zga usullarda o'zgartirilgan transport vositalarini, xuddi shuningdek, davlat raqam belgisi ayni shu transport vositasiga tegishli bo'lmagan transport vositasini boshqarish bazaviy hisoblash miqdorining 10 baravari miqdorda jarima solishga sabab bo'lishi belgilab qo'yilgan. Navbatdagi haydovchi ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilarini lol qoldirishning antiqa usulini o'ylab topdi. U o'rtoqlari bilan birgalikda Damas avtomobilini mato bilan o'rab ko'rinmas bo'lib transport vositasini boshqardi. Men o'rtoqlarim bilan Damas mashinada azin choshlik qilib, bo'zdan o'rab video olgandik. Instagramga qo'yish uchun. Mana hozir mana chaqirishdi, tushuntirishdi bo'ldi. Yo'l patrul xizmati inspektorlari uddaburon qoidabuzarlarga nisbatan qonunlarimizda belgilangan tartibda hujjatlarni rasmiylashtirib, transport vositalarini vaqtinchalik jarima maydoniga qo'yishdi. Endi ular qonun oldida javob berishadi.